o'rniga qo'yish usuli. Quyidagi sistemani qaraylik. Birinchi tenglamadan y'ni topamiz. 1 minus x. Buni ikkinchi tenglamadagi y'ni o'rniga qo'yaylik. Bu holda x 1 minus x teng minus 2 tenglamani hosil qilamiz. Qavslarni ochamiz. Endi barcha hadlarni tenglamani bir qismiga o'tkazamiz, chap tomoniga o'tkazaylik. X kvadrat oldida plus hosil qilish uchun tenglamani minus 1 ga ko'paytiramiz. Bu holda x kvadrat minus x minus 2 tenglama hosil bo'ladi. Endi uning ildizlari x1 teng minus 1 va x2 teng 2. Endi o'quvchilar yetarli tajribaga ega bu tenglamani ildizlarini topa olishadi. Shu sababli birdaniga biz yechimini yozdik. Endi y'ni topamiz. Y'ni mana bu ifodadan topaylik. Y'ni biz bu tenglamalarni ixtiyoriy bittasidan topishimiz mumkin, lekin mana shundan topaylik. Y1 x1 ni olib borib qo'yadigan bo'lsak, 1 minus minus 1 ya'ni 1 plus 1 2 bo'ladi. Shunday qilib birinchi yechimni hosil qildik. Endi x ni o'rniga x2 ni olib borib qo'yaylik. 2 ni 1 minus 2 minus 1 ga teng. Demak y2 teng minus 1. Shunday qilib berilgan tenglamalar sistemasi ikkita yechimga ega ekan. Birinchi yechim, mana bunisi ikkinchi yechim. Ikkinchi misol. Mana bu tenglamalar sistemasini qaraymiz. Ikkinchi tenglamadan x ni topamiz. 2y ni o'ng tomonga o'tkazsak 2y plus 1 bo'ladi. Buni birinchi tenglamadagi x larni o'rniga qo'yamiz. 2y plus 1 ni bu holda quyidagi tenglama hosil bo'ladi. Qavslarni ochamiz. O'n birni chap tomonga o'tkazamiz. Endi chap tomondagi ifodani soddalashtiraylik. 4y kvadrat 2y kvadrat 6y kvadrat minus y kvadrat 5y kvadrat. Endi y'larni hisoblaymiz. 4y qo'shib y 5y. Endi ozod xat 1 minus 11 minus 10 teng 0. Tenglamani barcha koeffitsentlari 5 ga bo'linadi. Shu sababli tenglamani har ikkala tomonini 5 ga bo'lib beramiz. Bu holda quyidagi tenglamani hosil qilamiz. Teng 0. Tenglamani ildizlari y1 teng 1 y2 teng minus 2. Endi x ning qiymatlarini mana bu formuladan topamiz. Y1 ni olib borib qo'ysak x1 kelib chiqadi. Ya'ni y ning o'rniga 1 qo'ysak 2 ko'paytirib 1 qo'shilib 1 3. Y2 ni olib borib qo'ysak 2 ko'paytirib minus 2 minus 4 qo'shilib 1 minus 3.
Şunday kılıp cevap. 3 var 1. Minus 3, minus 2.